Akalar, shunday eshikni yopamiz. Ruchkasini tiqamiz, qaranglar. Ruchkani tiqdi, сиденье odam o'tirib ketadi. Shunday ko'taramiz, akalar, уже 300 kilolik муравей. Assalomu alaykum, akalar, sizlar uchun Larga Motors brendiga mansub 300 kilogramcha yuk ko'taruvchi электронный motorimizni qisqacha обзор qilib beramiz. Motorimiz o'zidan ko'rish mumkin, 300 kilogramcha yuk ko'tara oladi. Orqa stoplari diodli stoplar bilan jihozlangan. Miya motorlari 800 vattli miya motorlardan qo'yilgan. Ballonlarni o'zidan ko'rish mumkin, 350 ga 12 ballonlardan qo'yilgan, akalarim. Hop, tablo qismidan o'zidan ko'rish mumkin. Tablo qismlari o'ta ham chiroyli qilib ishlangan. Парковка tizimlari bor. Portlari kobaltga bilan bir xil qilib ishlangan. Magnitofon kolonkalari bor. Аварийный sistemalari, akalar, скорость lar, 3 tali скорость, bunisi tomon telefon qo'ygani подставка lari ham mavjud. Endi oldi tarafini o'zidan ko'rish mumkin. 5 tali faralar bilan jihozlangan. Akkumulyatorlari 32 amperli akkumulyatordan, akalar, 6 ta qo'yilgan. Bu degani bemalol 60 kilometrgacha yura oladi. Tezligi, maksimal tez yurishi, akalar, 40-45 tezlikkacha chiqadi. Bemalol постоянно telefon qilib berishi ham mumkin. Lekin bunda bunaqa 300 kilolik motorimizni bizda 3 xil цвет dan bor. Xohlasangiz bunaqa kulrang, мокрый asfalt va qora ranglardan bor, akalar. Bemalol kelaverasizlar, akalarim, sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.